Yaxshilik deb. Ah, yonyapti, ha? Botir qilib kiradi, yana jonisiga kirib ketadi. Amaki, mana bu qayirib qo'yaymi? Ha, hozir bitta narsani qayirib qo'y. Boshqa o'zi kelib qoladi. Qodir quloq teshildi, qodir quloq teshildi. Bu chaqaloq sumakimi? Moshinasi baquvvat ekanda. Baquvvat emas. Qodir quloq shu teshikni ko'rmaydimi? Ha, u ancha muncha teshik topolmagan. Buni ham topolmaydi. Yo'q. Sen suvni sevib qizyapti. Yana qizidimi? Sep. Ye. Qodir quloq teshikni ko'rmadingmi? Ko'rmay qoldim. Attang. Sal shoshdingda, men senga o'shanda aytdim. Endi nima qilasan? Hech qisi yo'q. Benzinni kafolati bor. Servisga o'rab so'rlab berishadi, qo'shni. Ungacha belikda yur. Ya sepma, kuymayapti. Yo'q, bu bo'lmasa mana bunisida yuramiz. Kel o'g'lim, kel. Bu nima balo? Yetor tashki. Zo'r boshqa qo'shni. Qodir quloq, sen pulni qayerdan olyapsan? Qo'lingga nimadir yakdingmi? Ha, yo'q, mana jetonni olganim uchun aksiya ishtirokchisiga aylandim. Tashing yutib oldim. Siz ham qo'shni 5-metro bekati yonidagi jeton avtosalonda любой mashina oling, tashing yutasiz. Ketdimmi? Okey. Voy. Zumla pastga surtaymi, achyapti-da. Borib. Qanaqasi? Ko'r. Yalpizligidan.